Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana shu modelkalarimdan zakazim bor. Bular Amerikaga ketadi qizlar. Общий 8 ta olganman. Mana mana qarasiyotkalari bor. Hatto Turkiya seriallarida bu pastelni bilodan ko'p ishlatishgan. Videolarida, o'sha filmlarida ko'rganman. Modelkalari juda ham chiroyli. Mana bunaqa modelkasi ham bor. Bularni naqshi hammasiniki har xil qizlar. Ko'rganingizda bir xilga o'xshab turadi, lekin bir xil emas, har xil va ranglari ham har xil buni qizlar. Bundan общий 8 ta dona olganman. Mana bunaqa modelkasi ham bor. Mana bunaqa rasvetka. Ikkinchi mana bunaqa modelkasidan bor, buni ham rasvetkasi boshqacha. Amerikaga inshaalloh atrofga bo'ladi. Bo'tda qolgan rasvetkalari bor, bundan, bundan va bundan bor. Общий 8 ta olganman. Xohlasa egasiga buyursin, yaxshi qilardi ishlatsa, sarpaga hadiyaga olishdi. Quda tarafga berilayotgan qizlar. Sovg'a uchun juda ham a'lo darajadagi modelka, narxlari ham arzon, unaqa qimmat emas. Bichkamga yozsalar, hammaga yozaman man WhatsApp'dan va Telegram'dan yozishingiz mumkin. Alloh taolo ko'rsin, o'zingizlar ehtiyot qilinglar.